O'zimizni qora novvoslarimizdan, jaydari qora novvoslarimiz mana, hurmatli obunachilar. Aka, taroziga tortdingizmi? Trivesini. Bo'ldi. 37 million kamim bor a? Bozor qildimi? Qilmadi, hozir keldi. Hozir kirdingiz a? Ha, 15. Bo'ldi. Bo'ldi. Hozir oda kiribdi. 15 minut bo'ldi deyapti. Hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, bo'ylari 1.37 chiqdi. Ko'rishinglar mumkin, 1.37 chiqdi. Mana shu buqamizni bo'ylari. Hurmatli obunachilar, keyingi qora novvosimiz, mana ko'rishinglar mumkin. 40 million so'm kami bor. Va taroziga so'radi dedi. 58 mingdan so'rabdi tarozisiga mana. Ko'rishinglar mumkin. Turishiga so'radim desa, yo'q, faqat taroziga so'radi deyishdi. Bo'yini shunday o'lchab qo'yaman, agar pitrab yubormasanglar shunday o'lchab qo'yaman. Bo'ylari 1.46 chiqdi, hurmatli obunachilar, mana. Ko'rishinglar mumkin, bo'ylari 1.46 chiqdi. Akalar, rossiyskiyga semental gibrid ekan, mana ko'rishinglar mumkin. Mana. 45 million so'm kami bor ekan. Obunachilar, keyingi baraka bo'lgan buqamiz mana. Ko'rishinglar mumkin, taroziga olib keldi mana. Aka, necha pulga baraka bo'ldi kilosiga? Ha. Ko'rishinglar mumkin. Necha kilo chiqdi aka? 532 chiqdi. Aka, kilosiga necha puldan berdingiz? Necha pul baraka bo'ldi? 30 million? 30 millionga baraka bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana. 532 kilo chiqdi kilogrammi. Ko'chaga chiqqanda ipini olib olamiz. Ha, ko'chaga Hurmatli obunachilar, baraka bo'lgan, baraka bo'ldi uji mana. 38 million 500 mingga aka, 38 million 500 mingga baraka bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana taroziga ham olib chiqdik mana. Ko'rishinglar mumkin. 670 kilo chiqibdi. Derski simentalimizda mana ko'rishinglar mumkin akalar. Bo'ylari 1.51 chiqdi. Juda sho'xroq ekan. Aka, necha pul deyapmiz? 70 million? O'zingni bos, o'zingni bos. 70 million so'm kami bor ekan. Hurmatli obunachilar, shu to'qol shvetimiz mana baraka bo'lyapti hozir. Qolgan ma'lumotlarni so'rab beraman. Ha? Bilmayman, hozir qolgan ma'lumotlarni. Hurmatli obunachilar, 45 million so'm kami bor ekan, olarman akam 38 million qilibdi. Ko'rishinglar mumkin. Shved tozasi, 2 yashar shved tozasining barakasi bo'lyapti. Mana shu akamizni o'ziniki mana. Ko'rishinglar mumkin. 60 million kami bor deyapti. O'zim ukamga 55 million ber deyapti. Akamiz 50 million 500 ming berdi. Hozir qaysi buqaligini hozir ko'rsataman, hurmatli obunachilar. Nimada 53 ga? 300 ming so'mga 51. 55 ming qo'shib bermadi. Bobur aka. 300 ming so'm o'tib ber bor. Meni aka foydalangan. Video uzmagan holatlar mana shu buqani mana. Bunday qilib turasizlar akalar. Oh, buqani ko'ryapsizlar. Ha, derskiligini qaranglar akalar. Derskiligini qaranglar. 60 million kami bor, o'zim ukamsan, 55 million ber, undan bir so'm kami yo'q deyapti mana. Olarman akamiz 50 million 700 ming qildi oxiri. Mana. Ko'rishlar mumkin. Bor baraka. 52 million 500 52 millionga baraka bo'ldi. Ana mana shu buqamiz mana ko'rishinglar mumkin mana. Oxiri barakasini pishirdik mana. O'zim pishirib qo'ydim to'g'riroq. Obunachilar 52 millionga pishirib qo'ydim. Ko'rishlar mumkin. Laklab banglatorlar endi. Hurmatli obunachilar, bo'yi ham 1.54 chiqdi. Qaranglar, 52 millionga baraka bo'ldi mana.